Ishlatish и полностью funksiyalarni man sizga tushuntirib o'taman. Birinchi yerda очистка барабан dan boshlayman. Очистка барабан bilasizmi ishlatib qo'yish kerak ekanini? Очистка барабан ni qarang, yoqasiz. Unda плоская bilan один o'tdi, звездочка ko'rdingizmi? Shu ikkisini bir vaqtda bosib turasiz. ТКЛ degan yozuv chiqadi, yana qarang. Yana chiqdi, chiqqandan keyin yana chiqdi-ku. Playni bosasiz. Ichine soda, gel, hech narsa solmaysiz. Tushundingizmi? O'zini o'zi пустой ishlaydi. Yozgi vaqtda ishlatadigan funksiyalarni tushuntirib o'taman. Masalan, giyimda ishlanishlari bo'ladi-ku. Ular быстро 30 ga qo'yib yuvsangiz bo'ladi. Temperatura 30 da turadi, быстро 30. Ikkinchisi, интенсивный tushuntiraman. Интенсивный qo'yasiz, temperatura 60 da turadi. Yana полоскания si normada и отжим 1000 da turadi. Buni ham 800 aytsangiz dim yaxshi. 59 minutda temperatura 60 da yuvib beradi. Mana tushundingiz axang? Yana bu шерсть degan funksiyasini tushuntiradigan bo'lsam, шерсть deganda masalan, xotin-qizlar shubalari, masalan, apashlab yuvadigan sintefonli giyimlar bo'lishi mumkin. Apashlab yuvish. Qo'lda yuvgandan kir mashina apashlab yuvib beradi. Siqishtirami, apashlab yuvadi. Endigi navbatda bu спортивный одежда ni tushuntiraman. Спортивный одежда da bana shu 54 minut yuvadi. Iloji boricha shu интенсивный yaxshiroq bundan спортивный da. Интенсивный 60 ga qo'ysangizda. Agarda kiyimlaringiz loy, детский kiyim bo'lsa, yo bo'lmasa jonli dog'li kiyimlar bo'ladigan bo'lsa, unda повседневный стирка bor. Повседневный стирка qo'yasiz, temperatura 60 ga, отжим ini 800 ga qo'yasiz. Bu kerakroq minut chiqarib beradi. Masalan, minut chiqarmay turibdi, xato ko'rsatib turibdi o'xshaydi deb o'ylamaysiz. Minut ko'rsatmaydi, kirni og'irligini qarab, kirni o'lchab, shunga qarab minut chiqadi. 2 soat, 2,5 soatdek vaqt chiqaradi, lekin 60 temperaturada dim zo'rat yuvib beradi. Agarda kiyimlaringiz ozgina sodalari bilan chiqsa yoki bo'lmasa ichida suv bilan qaytib ketadigan bo'lsa, minatasiz. Yoqadan knopkasini bir marta bosasiz, yoqqandan keyin shu hammasi yonib turibdi-ku. Buni to'lamaysiz. To'g'ri отжим ni bosasiz. 13 minut только отжим etib beradi, siqib beradi, дополнительный siqish. Bu yerda yo'q axina отжим funksiyasi. Yana to'g'ri siqish. Masalan, kurs suvni chiqarib berish 1 minut. Masalan, giyim vajlar qaytib ketgan bo'lsa, sayda kiritlar yoki bo'lmasa bir nimadir qaytib ketadigan bo'lsa, сразу yoqadonni bir marta bosasiz, отжим bir marta bossangiz 13 minut полный siqib beradi. Agar yo'q, suvni chiqarib eshikni ochib bersin desangiz, yana bir marta отжим bosasiz. Bildingiz axang? Agarda endi полоскание bo'ladigan bo'lsa, yana полоскание bir marta bosasiz, yana полоскание aytib beradi. Yoqadonni bir marta bosasiz, полоскание bossangiz, полоскание и отжим etadi. Полоскание плюс отжим etadi. Toza suv oladi, siqib beradi. O'chirdan bosib, yoqadonni bir marta bosib отжим etsangiz, yana 13 minut только siqib beradi. Yana bir marta bossangiz 1 minut только suvni chiqarib eshikni ochib beradi. Быстро 30 tushuntirdim, интенсивный tushuntirdim, спортивный tushuntirdim, повседневный tushuntirdim. Eng past yuvadigan minutli, eng слабый yuvish bilan eng zo'r yuvishgacha tushuntirib berdim. Очистка барабан dan tushuntirdim. Kir mashinasi 1 yilgacha garantiya.